بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله darsimiz İmam Navoiy rahimahullohni 40 hadislari haqida shundan inshaalloh boshlaymiz. 40 hadis to'g'risida ulamolar bu mana shu 40 hadisni jamlab kitoblarni yozishgan. Eng birinchi 40 hadis to'g'risida yozgan kishi Abdulloh ibn Mubarak bo'ladilar, keyin Muhammad ibn Aslam at-Tusi, u kishidan keyin Hasan ابن سفيان النسائي، ومن ثم أبو بكر الجري، أبو بكر ابن إبراهيم الأصبهاني، دارقطني، حاكم حاكم أبو نعيم، أبو عبد الرحمن السلمي، أبو سعيد المالي، أبو عثمان الصابوني، عبد الله ابن محمد الأنصاري، أبو بكر البيهقي، بوكش بلادن، باشقى قنشة متقدم علماء وكينجي علماء mana shu 40 hadis to'g'risida yozishgan. Imom Navoiy aytadilarki, 40 hadis to'g'risida Alloh taolodan istig'fora qildim mana shu yuqorida aytilgan ulamolarga ergashib. Bu to'g'risida kelgan hadis zaif. Ya'ni 40 hadisni kim yozdilar, ummatga qilsa degan hadis kelgan. Bu hadis zaif. Yana bu kishi aytayaptilarki, mana shu 40 hadisni yozishdan, jamlashdan maqsadi ana shu yuqorida zikr qilgan qilingan ulamolarga ergash. Maqsadim bu yerda suyangan joyim mana shu, ya'ni 40 hadisni kim yodlab ummatga yetkazgan, yetkazsa degan hadisga ishonmadim, balki bu to'g'risida, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari bor: "Liyuballighish-shahidu minkumul g'oib", sizlardan mana shu majlisda qatnashgan inson kishi bo'lmagan odamlarga yetkazsin degan hadisga suyanib shu hadislarni jamladim deydilar. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning so'zlarida kelgan: "Nabbarallohu ra'an sami'a maqolati fa'aha fa'addaha kama sami'aha". Alloh taolo bir odamni yuzini munavvar qilsinki, u meni mana shu maqola so'zlarimni eshitib uni tushungan va qanday tushungan bo'lsa, xuddi shunday suratda, ya'ni yetkazgan odamni Alloh taolo yuzini munavvar qilsin deganlar. Birinchi hadis bu an Amiril Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattob radhiyallohu ta'ala anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallohu alayhi va sallam yaqul: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أمير المؤمنين أبو حفص Umar ibn al-Khattob radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda u kishi aytadilarki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni shunday deb turganlarini eshitganman: amallarning barchasi niyatlar bilan durust bo'ladi, qabul bo'ladi. Har bir inson qilgan niyatiga yarasha oladi. Kimning hijrati Alloh va Rasuli uchun bo'lsa, uning hijrati Alloh va Rasuli uchundir. Kimning hijrati dunyo uchun, qo'lga kiritadigan dunyo uchun bo'lsa, yoki o'ylanadigan bir ayol uchun bo'lsa, nimaga hijrat qilgan bo'lsa, hijrati shuning uchundir dedilar. Bu hadisni Imom Buxoriy va Imom Muslim va boshqa imomlar rivoyat qilganlar. Umar ibn Xattob, u kishi Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattob ibn Nufayl Qurashi adaviy bo'ladilar. Alloh u kishidan rozi bo'lsin. 6-chi hijriy biatdan, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib,
payg'ambar qilib yuborilganlaridan keyin 6 yilda Hamza ibn Abdul Muttolibdan keyin islom keltirganlar. U kishi Qur'onni eshitib, Qur'ondan ta'sirlanib musulmon bo'lganlar. Islomlari juda ham musulmonliklari, islomliklari, islom keltirishlari juda ham go'zal suratda bo'lgan, juda ham taqvodor, parhezgor, shujoatli inson bo'lganlar. Birinchi bo'lib Amirul Mu'minin deb chaqirilgan inson Umar ibn al-Xattob bo'ladi. Shuningdek, birinchi bo'lib Umar ibn al-Xattob Amirul Mu'minin deb aytilgan. Birinchi bo'lib hijriy sanani qo'ygan inson Umar ibn al-Xattob. Hijriy sanani birinchi shu kishi qo'yganlar. Taroveh namoziga odamlarni birinchi bo'lib jamlagan inson Umar ibn al-Xattob bo'ladilar. Yana shunday kechasi shaharga qo'yloqchi bo'lgan maligi posbonlarni qo'ygan birinchi inson Umar ibn al-Xattob bo'ladilar. Yana shunday birinchi darra ko'tarib, darra bilan o'sha odamlarni odobini bergan, darra bilan odob bergan Umar ibn al-Xattob bo'ladilar. Juda ko'p fathlarni qilganlar, devonni ham birinchi shu kishi devon odamlarni ismlarini shu nimalarga qoimalarga kirgizib, nomlarni tartiblab, ularga oylik berish shu kishini davrlarida birinchi bo'lgan. U kishining manoqiblari juda ham ko'p. U kishi hijriy yildan 23-chi sanada shahid bo'lganlar, Majusi Abu Lu'lu'aning qo'lida shahid bo'lgan. Hozir o'qigan hadisimizning mavzusi, ya'ni qilayotgan har bir amalimizda niyat qanchalik muhim ekanligi haqida gapiradi. Amirul Mu'minin aytganidek, bu birinchi Umar ibn Xattobga berilgan laqab bo'ladi va yana shunday musulmonlarning ishini boshqaradigan xalifaga nima Amirul Mu'minin deb aytilar ekan. Rimliklarning podshosiga Herakli deb aytiladi. Kisro forslarning podshosiga Kisro deb aytiladi. Misr podshohlariga Fir'aun deb aytilgan. Habashiston podshohlariga Najosiy deb aytilgan. Yaman podshohlariga Tubba deb aytilgan. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu bu hadisda sami'atu dedilar, eshitdim dedilar. Hadisni yetkazayotgandagi eng oliy lafz mana shu sami'atu, eshitdim. O'zim o'z mana shu ikkita quloğim bilan eshitdim deb aytsa, eng yuqori darajadagi eshitish, ado qilish nimasi ekanda, ado qilish, ya'ni sig'alardan. Eng yuqori, eng kuchli, eng sobit sig'a uslub shu bo'ladi. Bundan keyin haddasani bo'ladi, menga hadis aytdilar. Bundan keyingisi shayxga o'qib berdi. Ya'ni ustoziga o'qib bersa, qara'tu ala shayxi deydi. Yoki akhbarani deb aytiladi. Bundan keyingi yana uslublar bor, ular sizlarga ahamiyat emas. Bin niyati, ya'ni bu niyat degan so'zning jami bo'lib, qalb bir narsaga azm va qaror qilsa, shuni niyat, maqsad ham deb aytiladi. Niyat ulamolarning so'zlarida ikki ma'noda keladi. Biri ibodatlarni birini biridan ajratish uchun keladi. Masalan, zuhr namozi bilan peshin namozini ajratib o'qiysiz. Farz namozni o'qimoqchisiz, nafil namozni o'qimoqchisiz, shundan ajratib niyat qilasiz. Shu kabi narsalar. Ikkinchi niyat ulamolarning so'zida, ya'ni bundan ko'zlangan maqsad, ya'ni amalni nima uchun ko'zlayapsiz? Shuni ajratib olishingiz. Alloh uchunmi? Tanho Alloh uchun amal qilyapsizmi? Yoki boshqasi uchunmi? Shuni ajratishlik. Amal degan so'z inson bajaradigan narsa. Gapiradimi, biron bir narsani qiladimi, yoki bir qasd bilan bir narsani tark etadimi? Ularning hammasi amal. Masalan, Qur'on o'qiydimi, yoki tahorat qiladimi, yoki maqsad bilan o'g'rilikni tashlaydimi? Bularning hammasi amallar. Har bir kishiga deb aytilgan inson, ya'ni erkak va ayolga, ham ayollar ham bunga kirib ketadi. Chunki ayol
kishiga deb aytilyapti, bu xossatan bu yerda zikr qilinmadi, chunki hukmlar barcha mukallaf, ya'ni balog'atga yetgan erkak va ayollarning barchasiga tegishli. Ma nawa niyat qilgan narsasiga, ya'ni niyat qilsa, maqsad qilsa, nimayki niyat qilgan bo'lsa, nimayki maqsad etgan bo'lsa, shunga yetadi. Agar ibodatni maqsad qilgan bo'lsa, amali ibodat bo'ladi. Agar bundan boshqani ko'zlagan bo'lsa, u niyatiga qarab turib bo'ladi. Shunda, demak, uning hijrati shunda ibodat bo'lsa, Alloh uchun va Rasuli uchun bo'ladi. Bu fahijratuhu ilallohi va rasulihi, uning hijrati Alloh va rasuli uchun degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning so'zlarida, kim Alloh va rasulini ko'zlab hijrat qilgan bo'lsa, bu niyatiga qarabdir. Kim Allohdan o'zgani ko'zlagan bo'lsa, u ham shu maqsadiga qarab turib bo'ladi. Fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, uning hijrati keyingi lafzda kelgan nimaga hijrat qilgan bo'lsa, ya'ni bu ayolgami yoki dunyogami, nimaga hijrat qilgan bo'lsa shuning uchundir deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Bu yerda ya'ni Alloh va rasuli uchun hijrat qilishni zikridek zikr qilinmayapti. Chunki nima uchun hijrat qilsa shuning uchundir deb aytdilar. Ayol va dunyo shu maqsadida bu hijrat qilishlik juda ham haqir narsa bo'lganligi uchun uni nomini qayta keltirmadilar. Yana bu ayol dunyoviy maqsadlarda bir joyga masalan hijrat qiladigan bo'lsa, uning martabasi tuban ekanligini bayon etilyapti. Shuning uchun nima uchun hijrat qilgan bo'lsa, shuning uchunda deb aytdilar. Endi hijrat degan so'z nima? Hijrat bu shirk diyoridan, shirk bo'lib turgan diyordan islom diyoriga ko'chib o'tishlikka aytiladi. Dunyo nima? Dunyo haqiqatda yer yuzida, yer ustida bo'layotgan narsalar hammasi qiyomatgacha bu dunyo deb aytiladi. Abu Abdulloh Imom Buxoriy aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning xabarlarining ichida shu hadisdan ko'ra ko'p ma'nolarni o'ziga jamlagan, ko'p ma'nolarga boy bironta boshqa hadis yo'q deb aytgan. Bu hadis juda ham ahamiyatli bo'lganligi uchun Imom Buxoriy o'zlarining sahih kitoblarini, sahih to'plamlarini mana shu hadis bilan boshlaganlar. Imom Navoiy ham o'zlarining Al-Adkor degan kitoblari bor, Riyodus Solihin degan kitoblari bor, Arba'in an-Navaviyya 40 hadislari bor. Shu hadislarni mana shu innamal a'malu binniyat, amallarning barchasi niyatlar bilan qabul bo'ladi, durust bo'ladi degan hadis bilan boshlagan ekanlar. Bu hadis dinimizning bitta asli va hamda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga berilgan eng jami' ko'p ma'nolarni jamlagan hadislarni, so'zlarni biri ekan. Bu ya'ni hamma, ya'ni fiqh boblaridagi hamma boblarga bu hadis kirib ketadi. Ya'ni hamma amalimiz borki, albatta shu niyat bilan bo'ladi. Namoz o'qiymizmi, roza tutamizmi, zakot beramizmi, hamma amal, hamma bobga mana shu niyat kirib ketadi. Juda ham ko'p foydalarni o'z ichiga olgan, shulardan bittasi maqsad, niyatdan xoli bo'lgan amal behudalikdir. Uni ketidan hech qanday hukm bo'lmaydi. Ya'ni hech qanday maqsadsiz agar amal qilgan bo'lsangiz, uni hukmi yo'q, uni jazosi ham yo'q. Faqatgina agar bir birovni derazasini sindirib qo'ygan bo'lsangiz yoki bir narsasini buzib qo'ygan bo'lsangiz, uni to'laydigan bo'lsangiz, unda niyat shart bo'lmaydi. Har qanday ibodatda, bu namozda bo'lsin, zakotda bo'lsin, roza tutishda bo'lsin, bundan boshqa hamma amallarda albatta niyat shart ekan. Bu niyat amallarimizni bir rukni ekan. Bu ibodatlarning turlari aynan o'zi hammasi shunga kirib ketadi. Masalan, hozir masalan xuftan namozini o'qidik, undan keyin masalan nafil o'qiymiz, bularni hammasini ajratish, yana bittasi farz, bittasi nafil, sunnat. Yana shunday qazo agar o'tib qolgan jamoatdan qolgan bo'lsangiz, namoz vaqti o'tib ketgan bo'lsangiz, uni qazosini o'qimoqchi bo'lsangiz ham albatta shunda niyat kerak bo'ladi. Demak, niyat
مثلا حتی نمادیم باشه آلده ساتده بر آگه بر هدیه بیر مخشی بول سنگیزم کل انگیز نا آوزاد کل مخشی بول سنگیزم بو الحمدلله بو کل نماده بیرده بزرده اسلام دیارده کل چلیک نمسه بار اگر کل بسه سیزده اون آوزاد کل مخشی بول سنگیز هم البته بونینگ اچون شرط نیت یعنی الله تعالی اچون نیتیمز نا خالص کلشمز بو واجب اکن چونکی qaysi bir amal Alloh uchun xolis bo'lmasa, u hech narsa emas. Xolis qilingan amal qabul bo'ladi. Allohdan o'zgaga qilingan amal qilish bu haromdir. Faqat Alloh uchun qilinadi. Alloh uchun xolis amal qilinmasa, amal habata bo'ladi. Juda ko'p dalillar kelgan, shulardan ayrimlarini aytamiz. Bu dalillar amal faqatgina Alloh uchun bo'lsagina qabul etilishini bayon etib bergan. Alloh taolo aytadi: "Va ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahud-din." Ular dinlarini xolis qilib, botildan haqqa burilgan holatda ibodat qilishga buyurilganlar xolos deydi. Yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha la yaqbalu minal amali illa ma kana xolisan." Albatta Alloh taolo xolis bo'lgan amalnigina qabul qiladi. Xolis bo'lmasa, demak, qabul qilmas ekan Imom Nasoiy rivoyat qilganlar. Salaf ulamolarini ixlos to'g'risidagi so'zlarini keltiramiz. Ayrimlari aytgan ekanki, muxlis odam, ixlosli inson yomon amallarni qanchalik inson yashiradi, shu kabi yaxshi amallarni, hasanotlarini ham yashirar ekan. Hasanotlari go'zal, chiroyli qilgan amallarini muxlis odam yashirar ekan. Rabi' ibn Haytham aytadilarki, "Kullu ma la yuradu bihi wajhulloh yadmahillu." Allohni vajhi ko'zlanmagan har bir narsa yo'q bo'lib ketadi, dedilar. Yahya ibn Abi Katir aytadilarki, "Ta'allamun niyyata fa innaha ablagu min al-amal." Niyat qilishni o'rganinglar, maqsad qilishni o'rganinglar. Alloh uchun ibodat qilishni o'rganinglar, chunki niyatni o'rganish amalni o'rganishdan ko'ra qiyinroq deydilar. Ibn al-Qayyim aytadilarki, ixlos qilinmagan amal, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashmasdan qilinadigan amal, bunday amalni qilgan odam xuddi bir musofirga o'xshaydiki, o'zini xaltasini yana qumga to'ldirib olgan. Xaltasida qum bor, qum xaltasini og'irlatib turadi, hech qanday foydasi yo'q. Niyatsiz, ixlossiz, yana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashmagan holatda qilinadigan amal mana shunday bo'sh ekan. Salaf ulamolardan keltiriladigan ba'zi namunalar Abu Hamza Thumali aytadiki, Ali ibn al-Husayn, ya'ni u kishi yani orqalarda, yelkalarida kechasi, yani nimani, nonni xaltasini, to'rvasini, yani qopini ko'tarib, u kishi sadaqa qilib yurar ekan. Aytarkanki, sir hech kim bilmagan sadaqa Rob subhanahu va taoloning g'azabini o'chiradi derkan. Muhammad ibn Ishoqdan keltirilgan rivoyatda aytadilarki, Madina ahli yashasharkanda ularning maoshi, ularning ro'zg'ori qayerdan kelayotganini bilmas ekan. Ali ibn al-Husayn olamdan o'tgandan keyin ularga kechasi kelayotgan narsalar yo'qolib qoldi. Bundan keyin Ali ibn al-Husayn shuni tarqatib, odamlarga oziq-ovqatini berishlarini shundan keyin bilishgan ekan. Amr ibn Qays 20 yil roza tutgan ekan, buni oilasi, ya'ni o'zini bola chaqalari bilmagan ekan. Imom Shofiy aytadilarki, "Vadittu annal xalqa ta'allamu hadal ilma ya'ni ala an la yunsaba ilayya harfun minhu" degan ekanlar. Ya'ni xalq, butun xaloyiq mana shu ilmni, ya'ni ilmlarni mendan o'rganishsa-yu, lekin bir harfi ham menga nisbatlanmasa, Imom Shofiydan olgan edim degan gapni hech kim aytmasa degan ekan. Ixlos demak amalni qabul etilishi uchun shart ekan. Amal ikkita sharti bo'lmasa qabul bo'lmas ekan. Birinchisi xolis bo'lish kerak. Hozirgi hadisga binoan
har bir kishiga qilgan niyati beriladi. Ikkinchisi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga muvofiq bo'lishi lozim ekan. Oysha onamizning hadislarida kelgan man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kim bir ishni qiladigan bo'lsa, bir amalni qilsa, unda bizning ishimiz, ya'ni dinimizga muvofiq bo'lmasa, o'ziga qaytariladi. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarida bo'lmasa, o'ziga qaytariladi. Niyatning o'rni qayerda? Nima bilan niyat qilamiz? Niyatning o'rni qalb. Til bilan uni lafz bilan aytishlik bid'at. Ibn Taymiya aytadiki, at-talaffuz bin-niyyati bid'atun lam yaf'alhu ar-rasul wa la ashabuhu. Niyatni lafz bilan, til bilan niyat qilishlik bid'atdir. Uni na Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, na u kishining sahobalari qilmagan dedi. Ayrim ulamolar aytadilarki, innamal a'malu bin-niyyat, amallarning barchasi niyatlar bilan durust bo'ladi degan hozirgi hadis botiniy ichki amallarning mezonidir. Ichki amallarni mezoni mana shu. Har qanday amal mana shu modomiki ixlos bilan bo'ladigan bo'lsa qabul bo'ladi. Ikkinchisi, kim man ahdatha fi amrina Oysha onamizning hadislari, kim bizning ishimizda, dinimizda bir amalni qilsa, bir amalni qilsa-yu biz dinimizda bo'lmasa o'ziga qaytariladi. Bu zohiriy amallarning tarozisi. Qaysi bir amalni qiladigan bo'lsak, u dinda bo'lmasa, u qabul bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu yerda Allohning vajhi, Allohning yuzi ko'zlanadigan amallarga misol keltirdilar. Yana shuningdek, Allohning vajhi ko'zlanmaydigan amallarga ham misol keltirdilar. Bu hijratni bu yerda misol qildilar. Ba'zi odamlar hijrat qiladi, o'zini diyorini Alloh uchun tark etib, Allohning roziligini ko'zlab, o'zining diyoridan chiqib ketadi. Bunday insonning hijrati albatta Alloh uchun bo'ladi, qilgan hijrati uchun komil suratda ajr oladi. Va u qilgan niyatiga inshaalloh erishadi. Ayrim insonlar hijrat qiladi, lekin maqsadi dunyoviy. Masalan, bir odam kufr diyoridan islom diyoriga hijrat qiladi, maqsadi nima? Mol. Yoki bir ayolga uylanaman deb kelishi mumkin. Bunday odamlarning hijrati nima uchun hijrat qilgan bo'lsa, shuning uchun. Chunki u Alloh uchun hijrat qilmagan. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytlarki, u nima uchun hijrat qilgan bo'lsa, o'sha uchundir. Hijrat degan narsa nima? Hijrat shirk diyoridan islom diyoriga ko'chib o'tishlik, hijrat qilishlik. Buning hukmi ikki qism bo'ladi. Birinchisi mustahab bo'ladi. Agar inson o'zini dinini qoyim qila olsa, ya'ni o'sha yashayotgan joyida bemalol dinini izhor qilib qoyim qila olsa, bunday holatda hijrat qilishlik mustahab bo'ladi. Ikkinchisi, agar bir inson o'zining komil dinini komil suratda qoyim qila olmasa, bunday holatda hijrat qilish vojib bo'ladi, farz bo'ladi. Musulmon odam qachon dinini izhor qiluvchi, oshkor qiluvchi bo'ladi? Ya'ni kufr diyorida musulmon odam toki o'sha kufr diyoridagi zalolatda bo'lgan adashgan toifalarni hammasiga ochiq suratda muxolif bo'lmagunicha dinini oshkor qilgan bo'lmaydi. Ularga o'zining adovatini izhor qilmaguncha dinini izhor qilgan bo'lmaydi. Soxta qonunlar, odamlar tomonidan qo'yilgan qonunlar bilan hukm qilinadigan diyor bu islom diyori emas, kufr diyori bo'ladi. Shuning uchun bunday diyordan islom diyori vujudga kelgandan keyin bunday islom diyoriga hijrat qilish vojib bo'ladi. Diyor ustida hukm qilayotgan hukmga qarab turib hukm beriladi. Ustidagi hokimlarga qarab emas. Hokimlar mabodo agar bir diyorning podshosi musulmon deb aytiladigan bo'lsa, lekin u diyordagi hukm odamlar tomonidan qo'yilgan haligi qonunlarga binoan nima qilinadigan bo'lsa, yashaladigan bo'lsa, hukm ya'ni odamlar tomonidan hukm qilinadigan bo'lsa,
bu diyor İslam diyori emas. Agar o'sha diyorning ustida Allohning hukmi va shariat yurayotgan bo'lsa, bunday diyor İslam diyori deb aytiladi. Bu yerdagi odamlarning aksari kofirlar bo'lsa ham, baribir bu İslam diyori deb aytiladi. Agar o'sha diyorning ustidan tog'utlarning hukmi, ilmoniylarning hukmi, odamlar tomonidan qo'yilgan qonunlarning hukmi yurayotgan bo'lsa, bunday diyor kufr diyori bo'ladi. Garchi bu yerda yashayotgan odamlarning aksari musulmon bo'lsa ham, bunday diyor kofirlarning diyori bo'ladi, kufr diyori bo'ladi. Aslida diyor ikki turli bo'ladi. Biri kufr diyori, ikkinchisi islom diyori. Bu muhaqqiq ulamolarning nazdida aniq sobit bo'lgan narsa shu: biri islom diyori, biri kufr diyori. Islom diyori bu musulmonlar fath qilgan va uning ustida Allohning hukmi yurayotgan va Allohning shariati hokim bo'lgan diyor. Garchi bu yerda yashayotgan odamlarning aksari kofir bo'lsa ham. Badaniyo sanoiyada Kasani aytadiki, buni, ya'ni biz buni, ya'ni bu odam yaqinda o'tgan odam emas. Eski ulamolarda. Bu kishi aytadilarki, biz diyorni ikkiga bo'lishimiz, ya'ni islom diyori va kufr diyori deb aytishimiz, bittasi bu dar, ya'ni diyor islomga nisbatlanishi, ikkinchisi esa kufrga nisbatlanishi. Diyor islomga yoki kufrga nisbatlanadi. Yoki islom u yerda g'olib oshkor bo'lgan, yoki boshqa joyda, ya'ni kufr g'olib bo'lgan, oshkor bo'lgan. Shuningdek, jannat ham qarasak, Darus Salam tinchlik diyori deb aytiladi, yoki do'zax halokat diyori deb aytiladi. Demak, o'shandagi bo'lgan holatlarga qarab turib nisbatlanyapti. Chunki jannatda salomatlik bor, do'zaxda esa halokat bor. Ha? Islomni zohir bo'lishligi va kufrning zohir bo'lishligi, hukmini zohir bo'lishi oshkor bo'lishiga qarab turib bo'ladi. Agar kufr hukmlari zohir bo'lsa, oshkor bo'ladigan bo'lsa, qaysi diyorda? Bunday diyor bu kufr diyori bo'ladi. Bunda shuning uchun bu yerda kufr diyori deb uni nisbatlasak durust bo'ladi deb aytadi. Shuning uchun, ya'ni dar, ya'ni Allohning hukmi, Allohning shariati bilan hukm qilinayotgan diyorga bu o'sha islom hukmi bilan oshkor bo'lganligi uchun islom diyori deb aytsak bo'ladi. Boshqa hech qanday shartni lozim, keragi yo'q. Shuningdek, kufr diyorida kufr hukmlari oshkor bo'lgani sababli biz uni kofirlarning diyori, kufr diyori deb aytamiz, bu durust bo'ladi deydi. Shayx Abdulloh Ababutayn rahimahulloh aytadilarki, islom diyorida islom hukmlari joriy bo'ladigan diyordir dedi. Agarchi undagi odamlar musulmon bo'lmasa ham, ko'pi aksari musulmon bo'lmasa ham, islom diyorida islom hukmi yuradi deydi. Boshqasichi, bundan boshqasi kufr diyori bo'ladi. Shayx Muhammad ibn Ibrohim ali shayx rahimahulloh aytadilarki, qonun bilan hukm qiladigan shahar, diyor bu islom diyori emas. Bunday joydan hijrat qilib ketish vojibdir deydilar. Endi bizning diyorlarimizdan butun fasodni qo'rg'oni bo'lgan Turkiyaga hijrat qilayotgan odamlardan odam hayron bo'ladiki, ular Turkiyani islom diyori deb hijrat qilib kelishyapti. Ko'pchilik insonlar dinni izhor qilishdan maqsad namozni barpo qilsa, roza tutsa, Qur'on o'qisa kofirlarning diyorida bu bo'ldi. Hech kim uni ranjitmasa, unga adovat qilmasa, namozini o'qib yursa bo'ldi, roza tutib yursa bo'ldi, Qur'on o'qib yursa bo'ldi deyishadi. Kim mana shu amallarni qiladigan bo'lsa, bo'ldi, dinini oshkor qilib yuribdi degan xayolga boradi, shunday e'tiqodga boradi. Bu juda ham xato narsa, juda ham dahshatli xato. Bunda ulamolarni mana shu dinni izhor qilish qanday bo'ladi, shu to'g'risidagi so'zlarni keltiramiz. Shayx Muhammad ibn Abdul Vahhab Durar al-Saniya degan kitoblarda aytadilarki,
وإظهار الدين تكفيرهم وعيب دينهم والطعن عليهم والبراءة منهم والتحفظ من مودتهم والركون إليهم واعتزالهم وليس فعل الصلوات فقط إظهارا للدين. وقول القائل إنا نعتزلهم في الصلاة ولا نأكل ذبيحتهم حسن، لكن لا يكفي في إظهار الدين وحده، بل لا بد مما ذكر ديدا. Şeyh Muhammed İbni Abdülvahhab özlerinin Durar-ı Saniye'de ayetler ki, dinini aşkar kılıç, dinini izhar kılıç, kafirlerini kafir deyiş, onların dinini ayıplaş, onlarla taneyi kızış, onlardan bezar buluş, onların yakış görüşten saklanış, onlarla suyanıştan saklanış, onlardan çekleniş bilen bulan. Namazını özünü okuş, bu dinini izhar kılıç, dinini aşkar kılıç emez deyiz. Bazı adamlar aytadı biz ular bilan ulardan namozda chetlanamiz, ular bilan birga bo'lmaymiz, ularning zabihalarini yemaymiz deydilar. Bu yaxshi, lekin dinni izhor qilish uchun buning o'zi yetarli emas, balki yuqoridagi narsalarni hammasi kerakdir deydi. Hamad ibn Atiq rahimahulloh aytadilarki, ya'ni maqsad deydi, davomiy suratda, ya'ni bu yerda adovatni izhor qilish ular. Ularga ya'ni Rabbisini yakka yagona deb bilmaydigan odamlarga adovatni izhor qila olishlik, ularga dushmanligingizni izhor qila olishingiz maqsad shu. Kim mana shu narsani ilm bilan va amal bilan ro'yobga chiqara oladigan bo'lsa, uni ochiq ayta oladigan bo'lsa, hatto diyoridagi, shahridagi odamlar uni bilib palonchi shunaqa ekan deb bilsa dedi, bunday holatda qaysi diyorda bo'lsin, Yevropaning ichida bo'lsa ham bunday diyordan hijrat qilish vojib emas. Ammo bunday bo'lmasa, ya'ni siz ularga ochiqsan, dushmansan, Allohni dushmanisan, seni men yomon ko'raman deb shunday ochiq ayta olmasangiz, bunday holatda yo'q. Bunday holatda u qila olmasangiz, bunday diyorni tark etib chiqib ketishingiz kerak bo'ladi. Balki agar qo'ysan namoz o'qiyib qo'yaver. Namoz o'qishlikka hamma joyda borsangiz namoz o'qishga qo'ya. Hamma joyda Moskvada ham o'qiyaverasiz, O'zbekistonda ham o'qiyaverasiz. Faqat O'zbekistonda o'zbekcha islom bor, Turkiyada turkcha islom bor, Moskvada moskvacha islom bor. Shunaqa islom bilan o'sha yerda yashayverasiz. Namozingizni o'qiysiz, ro'zangizni tutasiz, hajga borasiz. Bunday, mana shunday holatda men bemalol hijrat qilmasam bo'laveradi deb gumon qilsa, bo'lmaydi. Bunday holatda soqit bo'ladi. Yo'q, unday emas. Bu dinni tamoman bilmaslik, bu johillikdir deb Hamad ibn Atiq aytadi. Bu tamoman mursalla payg'ambarlarni risolatini aslidan g'aflatda qolish, aslini bilmaslik dedi. Shayx Muhammad ibn Ibrohim al-Shayx aytadilarki, insonni dinini izhor qilishligi bu namozni o'zini o'qish bilan emas, namozni o'qsa bo'ldi, dinni izhor qilish degani emas. Dinning far'alarini qilish, ya'ni zakotini bersa, ro'zani tutsa, haj vaqti kelsa, hajga borsa, hamma joyda hajga boryapti. Bunday holatda yana shunday harom ishlardan saqlansa, ribo shu kabi narsalardan. Buni o'zi emas dedi. Dinni izhor qilish, dinni oshkor qilish, tavhidni ochiq hammaga bayon qilish. Mushriklarni yo'lidan. Mushriklar nima qiladi? Alloh taologa ibodatda shirk keltiradi, hukmda shirk keltiradi. Umiddan boshqa, ya'ni kufr turlari, dalolat turlarida hammasidan bezor bo'lib, ochiq bezor bo'lsa, bu dinni oshkor qilyapti. Imom Malik rahimahulloh aytadilarki, la yahillu li ahadin an yaquma bi ardin yusabbu fiha salaf. Imom Malik aytadilarki, salaf ulamolari so'kiladigan joyda yashash halol emas hech kimga. Imom Ibn Katir aytadilarki, kim mushriklarning ichida yashasa, u hijratga qudrati yetib turib, mushriklarning ichida yashaydigan bo'lsa, dinini qoyim qilishga qudrati yetmasa, u o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ladi. Bu ulamolarning ijmosi bilan harom ishni qilgan bo'ladi deydilar. Tushundingizmi? Dinni oshkor qilish mana shunday suratda bo'lishi kerak bo'ladi. Bu qiyomat, hijrat qiyomatgacha davom etadi. Aytadilarki, hijrat payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, la tanqati'u al-hijratu hatta tanqati'a at-tawba
ولا تنقطع التوبه حتى تطلع الشمس من مغربها هجرت تا توبه uzilmaguncha hijrat uzilmay to'xtamaydi to quyosh kunbotar tomondan chiqmaguncha bu tavba to'xtamaydi tavba eshigi ochiq turadi hijrat islomda bir necha turga ko'ra bo'lgan birinchisi shirk diyoridan hozir aytganimizdek islom diyoriga ko'chib o'tishlik bu makkadan madinaga hijrat qilishda bo'lgan ikkinchisi ya'ni qo'rqinchli joydan ya'ni diningizga qo'rqiladigan joydan xotirjam joyga ko'chib o'tishingiz masalan Habashistonda bo'lgan uchinchisi Alloh taolo qaytargan narsalarni tark etishingiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar al muhajiru man hajara ma nahallohu anhu muhajir inson Alloh taolo qaytargan narsadan hijrat qilgan qaytargan narsani tark etgan inson muhojirdir deb aytganlar Imom Buxoriy rivoyat qilganlar. Dunyo va uning bundagi yana foydalardan, dunyo va uning foyda fitnalaridan tamoman hadirda bo'lish, ehtiyot bo'lish, hushyor bo'lish. Alloh taolo aytadi: "Ya ayyuhan nasu inna va'dallohi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya." Ey odamlar, Allohning va'dasi haqdir. Sizlarni dunyo hayoti aldab qo'ymasin. Ibn al-Hanafiyya Ali ibn Abi Talibning o'g'illari aytadilarki, kimning nafsi o'ziga hurmatli bo'lsa, mukarram bo'lsa, dunyo uning uchun hech nima emas deydilar. Ali ibn Abi Talibga aytishgan ekanki, bizga dunyoni sifatlab bering deganda u kishi aytgan ekanlarki, qanaqa dunyoni sizlarga sifatlab berayin? Buning avvali mashaqqat bo'lsa, oxiri foniy bo'lish bo'lsa, uning halolida hisob bo'lsa, haromida jazo bo'lsa degan ekan. Kim unda behojat bo'lsa, fitnalarida agar dunyoga muhtoj bo'lsa, unda g'amgin bo'ladi degan ekan. Dunyo mana shu. Ibn Qayyim aytadilarki, dunyo xuddi buzuq ayolga o'xshaydi. U bitta er bilan turmaydi. Uni nimalar erlar unga yaxshilik qilish uchun unga ya'ni sovchi bo'ladi unga nima uni o'ylanadi lekin u faqat dayyuslikka rozi bo'ladi xolos deb shunday misol keltirgan ekanlar. Yana aytgan ekanlarki dunyo shunaqa narsaki qadamingni qimillatishga yaramaydigan narsa qanaqasiga orqasidan yugurasan degan ekan. Yana aytgan ekanlarki Ibn Qayyim insonni dunyoga bo'lgan rag'batiga, dunyoga o'sha roziligiga qarab turib, insonni Alloh taoloning to'atidan og'irligi bo'lar ekan. Qanchalik dunyoga qiziqsangiz, to'atdan shunchalik og'ir bo'lar ekansiz. Qanchalik oxiratga talabingiz qattiq bo'ladigan bo'lsa, dunyoga shunchalik rag'batingiz kam bo'lar ekan. Ayrim zohidlar aytgan ekanlarki, dunyoni o'z egalariga topshirib qo'ygin, ular xuddi oxiratni o'z egalariga tashlaganlari kabi sen ham dunyoni o'z egalariga qo'yib qo'ygan degan ekan. Hasan al-Basri aytgan ekanlarki, ya'ni kim sen bilan dunyoingda talashadigan bo'lsa, u bilan diningda talashadigan bo'lsa, ya'ni din bilan senda talashmoqchi, sen bilan oldinga chiqmoqchi bo'lsa, u bilan talashgin degan ekan. Kim sen bilan dunyoingda talashmoqchi bo'lsa, uni ustiga tashlagin degan. Ya'ni olsin. Yana bu ayollarni fitnasidan ogoh bo'lishlik. Chunki ayyumraatim deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Xossatan ayollarni zikr qilganlarining sababi nima? Sababi ayollar bilan insonlar fitnalanib qoladi. Yana shunday hadisda kelgan: "Fattaqud dunya wattaqun nisa fa inna awwal fitnati bani Isroila kanat fil nisa." Dunyodan taqvo qilinglar, ayollardan taqvo qilinglar. Chunki Bani Isroildagi eng birinchi fitna ayollarda bo'lgan edi degan ekanlar. 14-chisi dunyoni ko'zlashdan, ya'ni oxirat amalini qilib, shu qilgan amalingiz bilan dunyoni ko'zlashdan ogoh bo'lish kerak, hushyor bo'lish kerak, hazirda bo'lish kerak. Yana shunday oxirgi oyda kofirlarning diyoriga safar qilishdan hushyor bo'lish kerak. Turkiya, Saudiya, murtadlar diyori masalan, Saudiya ham hozir Allohning hukmi bilan Saudiya bo'lsin, Imorat bo'lsin, Arab davlatlarining aksariga borganman, hammasi Allohning hukmi yo'q. Allohning hukmi faqatgina Islom davlatida. Alloh taolo shu Islom davlatida Turkiyaga hijrat qilayotgan dinini bilmayotgan odamlarga o'zi
dinini bildirsin. Subhanakallahumma ve bihamdika eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Selamun aleyküm ve rahmetullah.